тоңып кетті ля, брат. Суып қалды. Oralar başlı sürüp gitti. Wow. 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 Şu an etti ne? Potçu ne bana? Trailblazer boşluğu verdi. Okey. Hala gençse çıkayım. Gitti. Oh. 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 Okey. Jeep. Altı yutur. Ko'ramiz qani qanaqa chiqarkan. Qasib bosib, qiynab, uxlabga qolsan, sekin chiqib beraymi? Qani da, ketdi, aka. Oqdi. Qaranglar, qaranglar. Oq. Oq jonim bor. Voy, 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 bu ham yomon. He, xormanglar, xormanglar. Qani, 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 qani. Voy, gap yo, gap yo. Davay, Sarvar aka. Ux, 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 ux. Vay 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 vay. Bu 2 litrli motor. Da. Oh, vay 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 vay. Mən çıxa olmayım amma. Okay, dümələr çıxıb getsiz bolar. Getdi. Oh, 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 oh. Yomonu bolar, yomonu bolar. Qaraylar, qaraylar. Oh. Vay. Okeylər, Serozni tepəliyi çıxılıb otdu, qaraylar. Gap yo, gap yo. Trailblazerga men qoyil qoldim lekin bor. Voy, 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 voy. Lexus so'raganlarga men, Lexus so'raganlarga. Motor chiqotdi mancha. Oldini ketdi, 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 ketdi. Gap yo, gap yo. Chiqadi shekilli bu. Uf, uf. Gap yo, gap yo. Ha, bu baxvat bu bor. Unga. Chiqqan Trailblazer qiyin, biladi. Hadi. Ketdi. Chiqib boring. Gas. Qaraylar, qaraylar. Gap yo. Oh. Soyuq qopdi. Soyuq qopdi. Ya, yaqqa chiqdi. Okay, qariyam ustidan kulotdilar. Okay, bu legendar ne qariya? Bu ustoz o'zi bu. Ustoz bu, hammasi ustoz bu. Ketdi orqaga. Suvga chiqmoqchi edi, suv qurib qopdi. Chumoliga o'xshab yuribdi. Sarvar aka, cholimiz ham o'ke. Chamiz o'ke, vobshe apasini yig'ib oldi. Yo'lni ko'rasam, og'ir edi. Uh, uh. Gap yo. Uh. Kachil bo'ldi, o'ke. Vobshe. Jeep bor-u, qochib ketdilar birdan bor-u. Vo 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 vo. Gap yo, gap yo. Hoy. Va. Manzarani qarasanglar-chi. Betga bor-u, sarvar. Zo'r u. Bunaqa chiqish kerak emas. Ovatdan chiqaman, pastdan. Ey, pastdan. Mana bittan chiqish kerak, oka, mana bittadan. Mana. Yo'q, muhokama ketyapti. Kim chiqadi, kim chiqa olmaydi? Ha, hozir nazor bor. Nazor bor. Ey, lekin oka, qaray, lekin ustoz ekan, lekin. Ham skori bo'lmish. Yo, mana u mana ikkisini ko'rasan, yalangining joyi, dala. Joyi qaranglar. Qaysi mashina u? Yo'li qizi bu. Qaysi? Juda ham go'zalligi bor. Oh, oh. Chiqqanmiz u yerdan, ketguchik bilan. Mana shu hozir kimdir chiqadi, akalar. Juda ham podyom katta. Lekin uncha-muncha mashina ham, chomi ham, chomi ham. Keyin ko'ramiz hozir kim chiqarkan.